Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun men farg'oncha palov tayyorladim. Buni ko'rib o'zingiz baho beringlar, juda ham shirin va mazali chiqdi. Agar bilmaganlar, albatta retseptini yozib olinglar, marhamat. Albatta retseptini o'zim ham aytib o'taman. Bunga sabzi, lazer guruch, go'sht, piyoz va bedana tuxum ketdi. Qozonimizni qizdirib olamiz va bunga o'simlik yog'i qo'yib grammlarni yozib o'tganman albatta. Bu qizigungacha yog'imiz guruchimizni ivitib qo'yamiz. Iliq suvda guruchni ko'madigan holda yaxshilab chiroyli qilib ivitib qo'yamiz. Palovni juda ham turlari ko'p, hamma ko'pchilik har xil tayyorlaydi. Farg'onacha to'y osh qilib tayyorladim. Mana yog'imiz qizib turgan ekan. Bunga piyozimizni solib, yaxshilab qovurib olamiz. Buni piyozimizni shokolad rangiga kelguncha qizartirib olamiz. Lekin juda qoraytirib yubormaymiz, chunki go'shtimizni pishirayotganimizda ham qovurayotganimizda piyozimiz slishkim qorayib ketishi mumkin. Shuning uchun mana o'rtacha qilib qizartirib oldik. Endi go'shtimizni solib, yana yaxshilab qovuramiz. Lekin go'shtimizni ham uzoq qovurmaymiz, chunki qotib qolishi mumkin. Chala qovuramiz albatta. Mana chiroyli qilib qovurib oldik. Endi bunga sabzimizni solamiz. Me'yoriga ko'ra tuz solamiz. Endi buni yaxshilab aralashtirib chiqamiz. Albatta buni palovda o'choqda tayyorlasa juda ham shirin va mazali chiqadi. Qo'ldan kelgancha gaz pechimizda ham tayyorladim. Juda ham shirin chiqdi. Mana zirvagimizni ham tayyor qilib qovurib, so'zlarni o'ldirib oldik. Endi buni ko'zimiz ko'madigan holda suv quyib olamiz va yaxshilab qaynatamiz. Yarim soat. Mana zirvagimiz ham tayyor bo'lib qaynayapti. Endi bunga guruchimizni solamiz va chiroyli qilib tekis qilib yoyib olamiz. Va guruchimizni ko'madigan qilib va guruchdan 1 cm ko'mib turadigan qilib suv quyamiz. Bunga issiq suv quyamiz. Agar olovingiz baland bo'lsa, tezda qaynab ketadi. Sovuq suv quysangiz ham, men iliq suv quydim. Mana bir xilda bo'lib qaynayapti. Tuzlamagan tatib. Tuz kam bo'lsa, yana ozgina tuz solamiz. Men hamma har xil uslubda palov dimlaydi. Men guruchni tez-tez aylantirib turaman, chunki hamma yog'i bir xil pishishi uchun bir taraf pishib, bir taraf pishmay qolishi mumkin. Bir xil dimlaganingizda shuning uchun tez-tez aylantirib turaman guruchimizni har tarafga tashlab. Buni ichini qoshiqda teshib oldik, suv qaynab chiqishi uchun, yaxshilab ichida suv qolmasligi uchun. Va yana aylantiraman guruchimizni. O'sha damlashga ham tayyor bo'lib qoldi. Zira solamiz endi bunga. Mana endi guruchlarimizni yig'ib olamiz. Damlashga tayyor bo'ldi. Ustiga tovoq yopib va tepasidan qozonimizni qopqog'ini yopib qo'yamiz. Yaxshilab damlash uchun buni 20 minut damlaymiz. Mana palovimiz ham tayyor bo'ldi. Yaxshi bo'lib pishdi. Haqiqiy to'y oshlariga o'xshadi, Farg'ona to'y oshlariga. Mana hammalaring ko'rib, o'zlaring baho beringlar. Juda ham shirin va mazali chiqdi. Albatta, buni har bir ayol va erkaklarimiz ham juda ham qo'li shirin bo'ladi. Maroniga keltirib pishirishadi. Qo'ldan kelgancha albatta
Yoqimli ishtaha hammalaringga.